Men yomon emishman, kimgadir ozor. Qizingiz holini bir ko'ring, ona. Bu xasta ko'nglimdan ketkazib g'ubor. Sen yomon emassan, deb qo'ying, ona. Burgutdek uchganda qanotim osmon. Hayotim kuz bo'lsa, vujudim xazon. Bir inson men uchun bo'lganda armon. Ko'zingni yoshlama, deb qo'ying, ona. Do'stlarim birma-bir sotganda meni. Keraksiz buyumdek otganda meni. Yolg'izlik ayovsiz kutganda meni. Sen menga keraksan, deb qo'ying, ona.